Toshkent shahar Beshqayrg'och mahallasidan Jonivorlar. Sementallarni chempionlarini chiqaryapmiz. Mollarni mana bunaqa semental, semental gibridlar. Voy, arqon chaynama. Gibridlar, mana bunaqa 100 tali limuzinga o'xshab ketgan variantlardan savdoga qo'yilyapti. Molni qarang, aka. Mana qarang. Yeching aka, mana shuni 97 kodi bilan 742 11:30. 11:30 telefoniga aloqaga chiqasizlar, mollar kelishilgan holda sotiladi. Bunisi 27,5 million kami bor, 4,5 oylik. Voy, shoshmay tursangchi. 4,5 oylik buzoq, mana. Sutdan chiqqan. 4,5 oygacha onasini tegdi yurgan ekan. Turuni qarang, turuni. Molni qarang aka. Jonivor. Bo'yi 1,20. Mana qarang aka molni. Voy jonivor. Kattinka. Hop. Ketdi aka, narigisini ko'rsatamiz. Kel jonivor. Yur jonivor. Kel. Voy jonivor, mana qaranglar. 27,5 million kami bor. Voy to'polonchi. Aka, endi mana buni ko'ring. Mana buni ko'ring. Nima bu? Ani yetaklaganingizda mana bunisi u yoqqa, bu yoqqa borib keladi yonidan. Hozir buni ham bitta yechib ko'rsatib beraman aka. Kel Ketdi. jonivor. Mana qarang. Kel jonivor. Mana qarang. 20 nechi pul edi bu? 23 million. 23 million kami bor semental. Bu gibridmi? Gibrid, gibrid bu. Bunda ona semental. Bushinskiy bilan. Bushinskiy bilan semental gibrid 23 million kami bor. Mollar Bormi shunaqasi deydigan joyi. Mana qarang aka. Ha jonivor. Telefon nomerlarini aytib o'tib ketdim. Telefon aloqaga chiqarasizlar. Hop. Ani sal nima qilib turing. 21 milliondan kami bor. Bular shvedskiy gibrid variantlaridan. O'rtoqlar mana. Bular 3 oy, 3,5 oylik. И черный пестрый semental gibrid. Buni narxi 22 million kami bor. 97lik 742 11:30 telefoniga aloqaga chiqib, mollarning ma'lumotlarini olsangiz bo'ladi. Toshkent shahar Beshqayrg'ochdan. Lekin bunaqalar Jonivorlar. Bunaqalar qaysi kanalda bo'ladi bunaqasi? Chorva Toshkentda bo'ladi. Aka. Nomer adillari. Salomat bo'linglar o'rtoqlar.